Assalomu alaykum, hammaga kanalimga xush kelibsiz. Bugun men salmon balig'ini duxovkada ziravorlar bilan birga tayyorlab ko'rsatmoqchiman pishirib. Buni so'rashgan salmon balig'ini pishirib ko'rsating deb. Birinchi idishimizga ozgina zaytun yog'i solib olamiz. Oddiy o'simlik yog'i qo'yishim mumkin. Tuz. Hammasi tabga qarab ziravor bilan tuz. Qizil shirin qalampir maydalangani bu. Bu ko'rsatganim kari. Men buni o'zbekchasini tarjimasini bilmadim. Lekin juda ham mazali aralashma ziravor. Bunisi ukrop, quritilgan, maydalangan ukrop. Yarimta limon suvi. Baliqni qo'ydim. Baliq suyaksiz, faqat lahm joyi juda ham yumshoq. Pichoq bilan ozgina shunaqa tilib kesib chiqdim. Ichlariga ham mazasi yaxshi o'tishi uchun ziravor bilan limon suvini. Yana ustidan xuddi shunaqa boyagi sepib chiqqanlarim ziravor yog' tuz qo'yib chiqamiz. Bu baliqni o'zini sousi bor, sousidan ishlatsa ham bo'ladi. Men bolalarga yedirganim uchun sous qo'ymadim. Juda ham o'tkir bo'lib ketmasin mazasi deb. Ustidan limonlar kesib qo'yib chiqdim. 150 gradusda duxovka qizib turibdi. 30-35 minut davomida pishib tayyor bo'ladi. Endi yoniga qo'shib yeyish uchun men kartoshka pyure qildim. Kartoshkani qaynatishga qo'yib qo'yamiz baliq pishgunicha. Bu muzlatilgan sabzavot, tayyor marketlarda sotiladi shunaqa. Tez pishadi, bir pasta tayyor bo'ladigan narsa. Buni shu muzlatilgan holicha solib, tovaga pishirib olamiz. Suvlarni o'zi suvi chiqib, bir pasta pishib qoladi. Suvlarni ketgandan keyin, tortib ketganidan keyin ozgina o'simlik yog'i solamiz. Tuz bilan quritilgan ziravorlar tabga qarab solinadi bu ham. Bu tayyor bo'ldi. Baliq ham pishib tayyor bo'ldi. Endi kartoshka pyure tayyorlab olamiz. Nima xohlasa tayyorlab qo'yishimiz mumkin yoniga. Bu sariyog' ozgina qirg'ichdan chiqazilgan pishloq. Tuz bilan ukrop tabga ko'ra. Keyin issiq sut. Hammasini yaxshilab aralashtirib pyure qilib olamiz. Grichka qaynatib qo'yishimiz ham mumkin yoniga yoki suyuq sous tayyorlab qo'yishimiz ham mumkin, qaymoqli sous. Hamma narsa mumkin tayyorlab. Kim nimani xohlasa yoniga tayyorlab qo'yishlari mumkin. Keyin bu ko'rsatganim limonni bir ikkita ovqatlarimga shunaqa yoniga gul qilib qo'ygan edim. Uni ham so'rashdi, video qilganingizda ko'rsatib o'ting shu limonli gulni deb. Shunga ko'rsatdim buni ham. Oddiy, oson. Ingichka qilib shunaqa ikkita uchta kesib olamiz aylana qilib. Ko'rsatib o'tdim videoda qanaqa qilinishini. Ovqatlarni yoniga qo'yganda chiroyli ko'rinish beradi bu. Ikkitalik qilib qo'ysa ham bo'ladi, xuddi shunaqa ko'rsatganimdek, yoki uchta qilib qo'ysa ham bo'ladi. Apelsinni ham tortlab bezatganimizda xuddi shunaqa qilib qo'yishimiz mumkin. Undan ham juda ham chiroyli ko'rinishda bo'ladi. Mana tayyor. Ovqatimiz ham tayyor. Kartoshka pyuresidan shunaqa koptokchalar yasab oldim men. Ko'rinish chiroyli ko'rinishda bo'lishi uchun. Sabzavotlar ham yaxshi pishgan hammasi. Baliq juda ham yumshoq, juda mazali bo'lib chiqadi. Shu bilan tayyor, bir pasta tayyor bo'ladi bu ham. 35-40 minut vaqtimiz ketadi.
hammaga yoqimli ishtaha tayyorlab ko'rishlaringizni tavsiya qilaman. Kanalimga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarimda ko'rishguncha omon bo'ling.